سكينة. Menga hayot bag'ishla. Muallif Shamsi Nur. Diyora shirin falajlanib qolganidan bir oy o'tgach turmushga chiqib ketdi. Turmush o'rtog'i Said bilan ham tanishuvi supermarketda yuz berdi. Said katta bozorlik qildi-yu, pulini to'lash uchun kassa yonida turganida hamyonni topa olmay, rosa hamma yerni izladi. Toqati toq bo'lgan kassir xonim bo'lar bo'lmas gaplar gapira boshlaganda, oraga Diyora tushib, yigit bilan hamyonni izlash uchun rastalar tarafga yurib ketdi. Said yarim tayyor mahsulotlar oladigan joyga xayol bilan qoldirib ketgan ekan. Sababi o'sha payt unga qo'ng'iroq bo'lganda va xaridni tezroq tugatib, uyga kelishi buyurilgandi. Shu bo'ldi-yu, Said bir hafta tinimsiz qatnab Diyoraning roziligini oldi. Diyora ham Said bilan anchagina chiqishib qolgandi. To'y o'tdi-yu, yigitning asl basharasi ochildi. Ko'cha xandon bo'lgan bu yigit 4 ta qizdan keyin tug'ilgani uchunmi, juda ham ayollarning ishiga aralashadigan mijg'o bo'lib chiqdi. Oldinlari uchrashgan vaqtlari e'tibor bermagan ekan. Said haddan tashqari hamma ishga aralashaveradigan yigit ekan. Oddiy mehmon kelishi kerak bo'lsa, piyolani qanday turishigacha e'tibor berar. Ovqatlarni ham pishirishda unday qil, bunday qil deya buyruq berib turardi. Said aka, oyimlanikiga borsam maylimi? 2 hafta oldin boruvding-ku? Yana nima qilasan borib? Sog'indim, ko'rib kelay. Yana 1-2 kun kut, keyin borarsan. Nima uchun? Men aytganim uchun. Iltimos, xo'p deya qoling. Bo'pti, boraver. Pul bering. Nimaga? Taksiga va biror bir shirinlik olishim kerak-ku. O'zingni yashagan uyingga shundoq boraver. Meni pulim yo'q. 1 soatcha yursang, yetasan. Senga 3 soat vaqt. 2 soat yo'lga, 1 soat o'tirishingga. Soat 1 da shu yerda bo'l. Agar kech qolsang, yana borishni unut. Said aka, bu nima deganingiz? Axir juda uzoq-ku. Diyoraning xo'rligi keldi. Ko'zlari yosh to'ldi. Hechqisi yo'q. O'rganib ketasan hali. Diyorani bu onasining uyiga 2-marta borishi edi. Yo'lda ketar ekan, taqdirga la'natlar aytib ketardi. Ota uyiga borib-borib 2 soat o'tirib qoldi. Qaytishda taksida ketaman, erim pulni beradi, iloji bo'lmagach deb o'yladi va ortga qaytish uchun joydan turdi. Men endi boray, 1 soatda qaytaman degandim. Qizim, o'tira qolsang-chi, kelganingga hali hech qancha vaqt bo'lmadi-ku. Oyi, yana kelaman. O'zi shoshilib chiqqanimdan pulni unutib qoldiribman. Hech narsa ololmay keldim. Qizim, bizga hech nima kerak emas. O'zing kelib tursang bo'ldi. Xo'p, oyi, ketdim unda. Diyora taksi bilan uyga kelganda eri aytgan vaqtdan 15 minut o'tgandi. Ichkariga kirib eridan pul so'rasa, Said vajohat bilan qaradi. Men senga taksida kel debmidim? Borana, o'zing hal qilsang hal qil. Meni boshimni qotirma dedi. Nima qilarini bilmagan Diyora qaynonasidan yalina-yalina pul olib taksini jo'natib yubordi. Menga qara, sen nega kech qolding? Oyimlarni juda sog'inibman. Vaqt qanday o'tganini sezmabman. Menga bunaqa bahonalaring o'tmaydi. Keyingi gal boshni xayolingga ham keltirma. Senga jazo sifatida kechki ovqat yo'q. Diyora erining bu gapidan hangyumang bo'lib qoldi. Hatto javob qaytarishga ham holi qolmadi. Qanaqa er bu? Qanaqa er? Bu qilayotgan ishlari odamni g'ashini keltiradi. Eng alam qilgani esa, qaynona qaynotasi ham bir og'iz ovqatga keling demadi. Hol ahvol so'ramadi. Eri esa ovqatlanib bo'lib Diyorani oshxonani yig'ishtirishga jo'natdi. Yana u bu yeyman deb xomtama bo'lma. Senga hech vaqo yo'q. Diyora yanada eridan xafa bo'lib ketdi. Oshxonaga kirib esa hayrati 1000 chandon oshdi. Muzlatkich qulflangan. Chindanda yeyish uchun hech nima qoldirilmagandi. Qolgan yeguliklar esa qaynonasining xonasidagi shkafda. Nima bo'lsa bo'ldi dedi-yu, oshxonani top-toza qilib xonasiga qaytib kirdi. Said hal uxlamagan ekan. Sen o'zi bugun nega taksida kelding? Said aka, men sizga tushunolmayapman. Yana shu savolmi? Menga aql o'rgatma.
oldin javob ber. Piyoda yurgim kelmadi. O'rganishing kerak. Sog'lom bo'lish uchun ham ko'p harakat qilish kerak. Charchadim, uxlamoqchiman. Senga hali ruxsat bermadim. Oyog'imni qolab qo'y. Keyin uxlayverasan. Diyora charchagan bo'lishiga qaramay, erini aytganini bajarishga majbur bo'ldi. Uylarda otasi hech qachon risolatga pulni nima qilding degan emas. Risolat ham o'z holicha ishlatib yurardi. Diyora ham ishlagan vaqtlari bemalol xohlagan narsasini sotib olgan. Doim qo'lida pul bo'lgan. Bunaqa qurumsoqqa tegishini bilganda ishdan bo'shab ham yurmasdi. Said bu fe'lida xotinni olgan maoshini ham tinma-tin hisoblab olsa kerak. Kun o'tgani sayin Saidni fe'li battar yomonlashar. Diyoraga qo'l ham ko'tarardi. Qaynonasining esa hech nima bilan ishi bo'lmas. Hattoki kelini tayoq ostida qolganini ko'rsa ham pinagini buzmasdi. Sizni bunaqa qiliqlaringizdan to'yib ketdim. Ishga kiraman. Kiraver. Oldin maoshini aniqla. Menga ayt. O'shanga qarab kirish kirmasligingni hal qilamiz. Men maosh olsam ham o'zimga ishlatmoqchiman. Seni hamma narsang yetarli-ku. Olishim kerak bo'lganlari bor hali. Uyingdagilar mebelingni tuzuk qila olishmadi. Sen esa ishlab o'shani o'rnini to'ldirishing kerak. Hammasini ortig'i bilan qildilar-ku. Shumi ortig'i bilan qilganlari. Ana, Ziyodni qara, qaynotasi challarda yangi Cobalt mashinasidan beribdi. Meni esa bitta chopon bilan og'zimni yopishdi. Sizni bu darajada past ketasiz deb o'ylamagandim. Haliyam dadang rahmat desinla, seni xotin qilib yurganimga. Menga nima bo'pti? Yurarding haliyam savdo qilib. O'shanda yurganim yaxshi edi. Noshukurlik qilma, menday ering bor. Qanchasi yo'limga ko'z tikib turibdi. Agar teksa, bilardi sizni qanaqaligingizni. O'zi sizga kimni ham ko'zi uchib turibdi? Diyora bu gaplarni faqat ichida aytdi. Diyora juda ham pushaymon edi. Kelib-kelib shu mujg'ovni topamanmi deya. Vaqt o'tgani sari erini yomon ko'ra boshladi. Oxiri uning bu qiliqlarga chidolmay oyisining uyiga ketib qoldi. Oldiniga Said borib turdi, ketdik deya. Keyin esa sudga beraman, to'yni pulni berasanlar deya dag'dag'a qildi. Diyora esa baribir ham rozi bo'lmadi ketishga. Ajrashganiga hech qancha bo'lmay, Shirinni qarovchisi ketganini eshitib o'zi bordi ularning uyiga. Dilfuza opa ham kelinimni jigari deya Diyorani ishga oldi. Agar bilsa edi o'shanda Diyora tufayli boshiga tushishi kerak bo'lgan ishlarni. Diyorani umuman xonadonga yo'latmas edi. Diyora ishga kirgandan keyin Gulzoda opa ham bir muncha kamroq boradigan bo'lib qoldi. Endi ko'ngli tinch edi. Jigariku, qizimdan yaxshi qaraydi deb o'ylaganda. Diyora birinchi navbatda Dilfuza opaga yoqishga harakat qilib, uy ishlariga ham qarashdi. Shirin, bilasanmi nima? Sen men bilan Sarvar akamni o'rtamizga bekorga qo'shilib qolding. Qara, bu ishing ham Allohga xush kelmay qanday ahvolda yotibsan. Bilaman, yaxshi eshitasan. Senga juda katta yordam beraman. Bunaqa ahvolda yotishdan juda ham zerikib ketgansan-ku. Mayli, bu xizmatim evaziga rahmat shart emas. Sarvar akam bilan menga baxt tilasang bo'ldi. Sarvar ishdan qaytgandan keyin uyda yurgan Diyorani ko'rib, oldiniga hayratlandi. Sen bu yerda nima qilyapsan? Assalomu alaykum, pochchajon. Men Shiringa qarashga keldim. Sena? Seni kim ishga oldi? Oyingiz? Kelinoyim kelgan ekanlar. O'sha vaqtda oyim Shirinning ahvoli yaxshimi deb so'rash uchun qo'ng'iroq qilgan ekanlar. Kelinoyim Shiringa qaraydigan ayol butunlayga ketdi. O'shanga Shirinni oldidan keta olmayapman dedilar. Bu gapni eshitib qarashga o'zim kelaverdim. Mayli, yaxshi qararsan degan umiddaman. Albatta yaxshi qarayman. Axir u menga singil-ku. Diyora Sarvarni ko'rgan onidan boshlab yangi rejalar tuza boshladi. Birinchi rejaga ko'ra Shiringa berilishi kerak bo'lgan dorini dozasini pasaytirib, ayrim vaqt bermay qo'ydi. Shirinni doim qo'l oyoqlarini qimirlatib turish kerakligi bo'lmasa, falajlik tuzalmasligini eshitib, umuman qimirlatmadi. O'z hayotidan kuygani uchun endi Sarvarni ko'z ostiga olgan. Qanday qilib u bilan bog'lanish yo'lini o'ylab yurgan vaqtlarda birdan oyisini telefonda gaplashib turganini eshitdi-yu,
darrovda men qarayman deb qolgandi. Sarvar oldiniga Diyoraga deyarli e'tibor bermadi. Keyinchalik ishdan kelgach Shirinni oldiga kirganda yasanib olgan Diyora ko'zini o'ynata boshladi. Salkam 7 oydan beri xotini to'shakka mixlanib yotibdi. U ham erkak. Diyora esa o'zini ko'z-ko'z qilishdan qaytmasdi. Lochan, menga qarab yubor bolam. Checha, menda biror yumushingiz bor edimi? Toshkentga borib kelishim kerak. Meni olib bora olasanmi? Nimaiki yumushingiz bo'lsa, hammasini bajaraman. Ammo buni so'ramang. Bolam, senda hech qanday ayb yo'q-ku. Nima uchun butun umr uzlatga chekinib, hammadan berkinib yashashing kerak? Buni tushuntirib bera olmayman. Sen doim shu mavzudan qochasan. 3 yil bo'ladi. Otang bilan onang ham qiynalib ketishdi-ku. Checha, men ketsam, siz qiynalasiz. Qo'ying bunaqa gaplarni. Undan ko'ra ayting-chi, nima qilasiz shaharda? Bir jiyanim bor, Gulzoda. O'shandan xabar olishim kerak. Tushimda juda xafa holatda ko'rdim uni. Qo'ying, bitta tushga ishonib, bu ahvolingizda uzoq yo'l yurib sizga nima zarar? Sen bola, doim shunaqa ustimdan kulasan. Avvalgi kuchim bo'lganda yelkangdan bir mushtlatib solardim. O'shanda ko'rarding, chaman chechangni qanaqaligini. Naq 10 kun qo'lingni qimirlata olmasding. Gapni ham olasiz-da. Men ketdim, molxonalardan xabar olay. Keyin Ilyos akani gaplashib kelaman. Sizni Toshkentga ketadigan mashinalargacha olib borib qo'yadi. Bo'pti, bo'pti. Bora qol. Bilardim baribir seni ko'ndirib bo'lmasligini. Mebel ishlab chiqarish firmasiga ega Xolmurod akaning xonadonida bir qizdan so'ng ketma-ket ikkita o'g'il dunyoga keldi. Farzandlari bilimli bo'lishini xohlagan Xolmurod aka doimo ulardan e'tiborini ayamadi. Xotini Ziyodaga ham doim takrorlaydigan gapi, bolalarni o'qishiga qara, ularni oliy o'quv yurtlarida o'qitaman derdi. O'zi yo'qchilikda katta bo'lib, qo'li kaltaligi va bilimi ketmagani uchun o'qiy olmay qolgandi. Oliy o'quv yurtlarida o'qish uning eng katta armoni bo'lib qoldi. Shuning uchun ham bolalar o'qishini xohladi. Qizi Oltinoy fizika fani o'qituvchisi bo'lgan bo'lsa, Lochin advokat, Laziz esa muhandis bo'ldi. Farzandlarini o'qitib barcha orzularim ushaldi deb yurgan bir vaqtda ishlari doimgidan ham gullab yashnadi. Yaxshi niyatlar bilan Lochin uchun 2 qavatli dang'illama imorat solindi. Zamon talablariga mos ravishda mebellar va gilamlar bilan jihozlandi. Qizi Oltinoyni uzatgach, Lochinga qisqidirishga tushishdi. Lochin advokatlik bilan birgalikda otasiga ham katta yordamchi edi. Shu bilan birga juda ham do'stlari ko'p bo'lib, doimo kuni o'tirishlarda o'tardi. Puldan muammo bo'lmagani uchun ko'p o'tirishlarni pulini Lochin to'lab ketaverardi. Do'stlari uchun jon berishga tayyor edi. Samat ismli o'rtog'i bilan birgalikda advokatura ochishdi. Undan so'ng esa juda ko'plab sudlarda yutib chiqavergach, u ochgan advokatura nomi juda ham mashhur bo'lib ketdi. Shunday kunlarning birida Lochin Sabo bilan tanishib qoldi. Ko'k ko'zlari o'ziga yarashgan bu qiz tasodifan Lochinning mashinasiga chiqib qoldi-yu, bu tasodiflar ko'payib ketdi. Bora-bora ularning muhabbati ildiz otib, to'y bo'lishi bilan yakun topdi. To'ydan oldin qarshiliklar juda ko'p bo'lgandi. Lochin, esingni yig' oshna, uni hali juda yaxshi bilmaysan-ku. Mehroch, men unga ishonaman. Nimasiga ishonasan? Ko'zlariga qara, hamma yerdan olma teradi-yu. Jinni bo'lma, sen bo'lajak xotinim haqida gapiryapsan. Men seni ogohlantirdim. Ertaga bir gap bo'lsa, o'zingdan olib kela. Bunaqa gaplarni qo'y o'rtoq, to'yda kutaman. O'tarsan. Ota-onasi ham tagizotining tayini yo'q mehribonlik uydan chiqqan qizni xushlamadi. Lochin sevib qolgani uchun noiloj rozi bo'la qolishganda. Sabo o'ta zamonaviy qiz edi. Rus maktabida o'qigan, uni ustiga o'zi ham rus millatiga mansub edi. Doim katta-katta xarajatlar qilib o'zini o'zi xursand qilardi. O'zlariga atalgan uyda 2 yosh baxtli hayot kechirishardi. Sabo o'zi haqida hech qachon Lochinga to'liq aytib bermagan. Shu paytgacha qayerlarda yashagan bu ham mavhumligicha qolgandi. Lochin bilan doimo diskotekalarga borishni xush ko'rar. Eri yo'q desa, u bilan haftalab ham gaplashmay arazda yurardi. Lochin o'ylamay chiqargan qarori o'zini juda ko'p bora izza bo'lishiga sabab bo'lishini bilmagandi.
Sabo endi tanishgan vaqtlari o'zini juda odobli tutgan bo'lsa, to'ydan keyin asta-sekin asl yuzini ko'rsata boshladi. Spirtli ichimliklarni ham rad etmay ichaverardi. O'rtoqlar yig'ilib ayollarini ham olib chiqishsa, Sabo lochining rashkga kelishini bila turib ham uning do'stlari bilan ham bemalol suhbatlashib, raqsga ham tushib ketaverardi. Ziyofatdan qaytishgach esa doimgidek bir janjal bo'lardi. Sabo, sen juda haddingdan oshib ketyapsan. Lochin, men sizga tushuna olmadim. Yana nimani noto'g'ri qildim? Sen o'zingni shunday tutyapsanki, xuddi nima xuddi? Gapiring, ichingizda qolib ketmasin. Seni ko'rgan odam erli ayol deb o'ylamaydi. Yana javobdan qochdingiz. Fohisha deydi demadingiz-da, shunaqami? Ha, shunaqa. O'zingni yig'ishtirib ol. Keyin ana bu do'sting Mishka bilan aloqangni uz. Uni senga yeb qo'ygudek qarashi meni jahlimni chiqaryapti. Seni xafa bo'lmasin deya ko'z yumib keldim. Keyingi gal nasibasini yeydi. Lochin, siz juda qoloqsiz. Sizlarda yigit bilan qiz gaplashsa, bu uyat, yonma-yon o'tirsa, buzuqqa chiqadi. Tupurdim bunaqa dunyoqarashga. Qildog'imga keldi. Qachon madaniyatli odamdek bo'lasizlar? O'rtoqlaringizni xotinni ham meni ko'rishga ko'zi yo'q. Xayolida men ularni erini tortib olsam-da, lekin ularni eri umuman meni qiziqtirmaydi. O'chirovozina, bizni hayotga ko'nikishga majbursan. Bor menga chiqroq qahva tayyorla, boshimni og'ritib yubording. Sabo eriga qahva tayyorlab berib, o'zi hammomga kirib ketdi. Sabo eridan qanday qilib pul olish yo'llarini izlardi. Do'konda ko'rdim, uni olmoqchi edim, buni olmoqchi edim deya doim katta miqdorda pul olib kelardi. Lochindan mana shu dang'illama uyni o'z nomiga o'tkazishini ham bir amallab so'rashi kerak. Hammomdan chiqqach, erini uxlab yotganiga ishonch hosil qilib, asta xonani eshigini yopib tashqariga chiqdi. Alo, Jon, yaxshimisan? Voy Sabo, namuncha yo'q bo'lib ketding. Yangi ering juda yoqib qolgan ko'rinadi. Mishka, qo'y bu gaplarni. Menga aytchi, qachon tugaydi bular? O'tgan gal ham bu oxirgisi degandik. Men senga boyvachchalarni topib beryapman-ku. Men bora-bora meni sevishingga shubha qila boshlayapman. Go'zalim, bu gaplarni qo'y. Men seni sevmasam, sen uchun shuncha jon kuydirarmidim? Tanho malikamsan. Eringni ham, ishini ham bitiraylik, aqchani cho'ntakka urib, Yevropami yoki Dubaymi ketvoramiz. Jannatda yashaymiz. Ko'p cho'zilib ketmasin-da. Xo'p, dorini qachon berishni boshlay? Allaqachon berish kerak edi. O'rganaversin. Keyin esa pul oqimini ko'rasan. Ertadan boshlayman. Samad haqida surishtirib ko'rmadingmi? Gah desam qo'limga qo'nadi. Ilintirib bo'ldim hisob. Bugun xotini aralashmaganda edi, allaqachon maqsadga yetardim. Uni ham ko'zdan qochirma. Orqasi baquvvat ekan. Birdaniga ikkita quyonni ovlasak, pichog'imiz moy ustida deyaver. Senga faqat pul kerak, men emas. Sen keraksan, asalim. Yana shu gapmi? Har doimgi joyimizda ertaga kutaman. Bilasan-a, sog'inganman seni. Boraman. Xayrli tun. Ertagacha malikam. Ko'zlarim yo'lingga intizor bo'ladi. Kechikma yana. Ertalab boshi qattiq og'rib uyg'ongan Lochin xotinidan dori so'radi. Sabo, birorta bosh og'rig'i uchun dori ber. Doridan ko'ra ukol qila qolay, bir pasta ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Sen ukol qilishni bilasanmi? Ha, albatta. Yetimlikda qiynalganimda har bir sohada o'zimni sinab ko'rganman. Juda qiynalganmisan? Mishka bilan tanishguncha kechalari ochlikdan zo'rxa uxlaganman. Obbo, yana shu Mishkami? Hada, unga rahmat deng. Bo'lmasa o'lib ketardim. Mendek xotinni qayerdan topardingiz? Ko'rganimda biror bir tepki bilan siylab qo'yarman. Boring-e, qani, yengizni ko'taring-chi. Ana endi qo'lingizni musht qilib ishlating. Tomingiz zo'r ekan. Bir urinishda tushdim. Bu o'zi qanaqa dori? Boshingizni og'rig'ini, umuman barcha og'riqlarni qoldiradi. Misol osmonlarga uchasiz. Lochinni sarxushligidan foydalanib xonadan chiqqan Sabo yana Mishkaga qo'ng'iroq qildi. Salom. Mishka, buyurtmang tayyor. Menda boshqa dori qolmadi. Kvartiramizga olib bor, o'sha yerdan olaman. Men yo'lga chiqdim. Tezroq kel, kuttirib qo'yma.
Hozir boraman. Ko'p kutmaysan. Diyora qanchalik o'ziga qaramasin, baribir Sarvar unga ortiqcha gap aytmas, deyarli gaplashmasdi. Ammo zimdan kuzatayotganini bilish qiyin emasdi. Shunday kunlarning birida Dilfuza opa nevarasini olib, singlisini tug'ilgan kuniga ketdi. Bu esa Diyora uchun qulay fursat edi. Ishdan kelgan Sarvarga Dilfuza opaning maslahati bilan ovqat tayyorlab berib, o'zi ham u bilan bir dasturxon atrofida o'tirdi. Yoqimli ishtaha Sarvar aka. Rahmat. O'zing yemaysanmi? Men keyinroq yerman. Shiringa ovqat beradigan vaqtimda. Ha, mayli. Unda o'zing bilasan. Sarvar aka, nimadir demoqchimisan? Meni unutib yubordingizmi? Shunchalik tez unutdingizmi? Diyora bor mahoratini solib ishga kirishdiki, rolini qoyilmaqom ijro qildi. Unga qaragan odam chindan ham sevgi dardida ado bo'libdi deb o'ylashardi. Bizning munosabatlarimiz allaqachon tugagan. Ammo men uchun emas. Bu gaplardan endi nima foyda? Foyda yo'q, ammo bilishingizni istadim xolos. Bori shu. Diyora ortiq gapirmay Shirinni yoniga ketdi. Bilasanmi nima? Shirin, men senga shu vaqtgacha ko'p aytdim. Deyarli bir-birimizni tushunib qoldik. Men senga, sen menga yordam berasan. Bu uchun tezroq Sarvar akam bilan oramizdan chiq. U ham erkak kishi. Seni deb 7 oydan ziyod ayol kishiga yaqinlashmagan. Boshqasi bo'lardi, allaqachon bitta yarimtani topib olardi. Ammo men bitta yarimta qayoqdagi emasman. Qizingga ham onalik qila olaman. O'zi shundoq ham buvisidan ajralmaydi. Sen esa qaysarlik qilib, hali ham ketgin kelmaydi. Turishingni bir ko'rsang, yuraging yoriladi. Sen tushak bo'lib qolgansan. Hech vaqoga yaramaysan. Men bilan osmon va yerchalik farqing bor. Shunday ekan, endi mendan xafa bo'lma. Sevgim uchun kurashaman. Shirin doimo Diyoraning gaplari-yu o'zini tutishini bilib yotar. Afsuski, javob qaytarishga ojiz edi. Diyora birinchi marta aytganida yuragi juda ham qattiq og'ridi. Kundan kunga uni xatti-harakatlardan battar xastalanib borardi. Eng yomoni nima bilasizmi? Bu kech nima qila olmaslik. Tirik bo'lib tirik emas, o'lik bo'lib o'la olmasdi. Juda-juda ojiz edi. U shu holatda ham shukr qilib kelayotgandi. Onasi uchun, onasini gaplari uchun. Endi esa o'limiga mingdan ming rozi edi. Mayli, bunaqa yotgandan ko'ra Diyoraga o'rnini bo'shatib bera qolsin. Faqat bu azoblardan qutulsa bo'lgani. Qiziga ham Diyora qaraydi. Shuncha vaqtdan beri tuzalmadi. Bundan keyin ham tuzalmasa kerak. Diyora endilikda Sarvar Shirinni oldiga kelishiga ochiqroq tor kiyimlar kiyib olardi. U sepadigan atirlar Sarvarni jinni qilay derdi. O'zini bosishga harakat qilardi. Navbatdagi elektrofarizga borishganida ularga shifokor, bemor ham o'zlaringiz ham qiynalib ketdingiz. Menimcha qattiqroq jarohat olgan. Shuning uchun shuncha vaqtdan beri sog'aymayapti dedi. Doktor, nima bo'lsa-da oxirigacha chidayman. Men tuzalishiga ishonaman. Uyga kelishgacha esa Diyora Shirinni yotqizayotgan Sarvarga qarab yig'lay boshladi. Sarvar aka, nahotki u tuzalmasa. Endigina 20 yoshga kirdi. Singlimga juda rahmim kelyapti. Diyora o'ksib yig'lardi. Unga qarab rahmi kelgan Sarvar uni yelkasiga qo'lini qo'yib tinchlantirishga harakat qilardi. Bo'ldi, yig'lama Diyora. Shirin ham sog'ayib ketadi. Shu gapni kutib turgandek, Diyora Sarvarni quchoqlab battar yig'lashga tushdi. Sarvar ham nima qilarini bilmay qoldi. Yig'layotgan qizni ko'ksidan itarsinmi yoki ovutsinmi? Biroz shu holatda turishgach, Diyora Sarvarni qo'yib yuborib uzr so'radi. Uzr, Sarvar aka. Men Shirinni bunday yotishiga chidolmay ketyapman. Biz u bilan juda ahil edik. Mayli, hech qisi yo'q. Sarvar shunday deya xonadan chiqib ketdi. Sarvar ikki o't orasida qolgandi. Bu endi nafs va vijdon o'rtasida bo'lardi. Nafs, o'zingni qiynab nima qilasan? Bir imo qoqsang, quchog'ingga kirishiga shayxurliqo yonginangda turibdi. Undan foydalan desa, vijdon, xotiningni shu holatidan foydalanib qolyapsanmi derdi. Necha kunlar ikki o't orasida bir qarorga kela olmay yurdi. Do'stining tug'ilgan kunidan Shirin kayfroq qaytgach, o'zini tutib turolmadi. Shirinning oldiga kirgach,
ancha vaqt Shiringa qarab o'tirdi. Dardlarini aytdi. Shirinim, nega bir so'z demang, meni qiynaysan. Seni shu ahvolda ko'rib yuraklarim qanchalar ezilishini bilsang edi. Hammasiga men sababchiman. Agar o'shanda Shahinaning kiyimiga kola to'kib yubormaganimda, sen tepaga kiyim uchun chiqmasding. Bu holatga tushmasding. Iltimos, o'zingga kel. Men uchun bo'lmasa ham, qizimiz uchun harakatga kel. Hammasini eshitasan-ku. Seni jonidan ortiq sevadiganlar oldiga qayt. Diyora Sarvarning gaplardan ado bo'lay deganda, Shirinni hech qachon tashlab menga qiyob boqmaydi deb o'ylaganda, Sarvar yana anchagina gapirdi va o'z xonasiga o'tish uchun turganda muvozanatni saqlolmadi. Yiqilay deganda tutib qolgan Diyora Sarvarni xonasiga beminnatgina olib borib qo'ydi. Sarvarni xonasiga kiritgach, ortga qaytmoqchi bo'lganida yigit uni quchog'iga tortib oldi. O'sha kecha gunoh kechasi bo'ldi. Ayni o'sha kecha Shirinni kipriklari pirpirab atrofni ko'zi bilan kuzata oldi. Uning ilk harakati o'sha edi. Eringni yonida ko'p o'rilashing menga yoqmayapti. Unda nima qildiysan? Ajrashay desam qo'ymaysan. Hali ish bitmadi deya. O'tgan galgi boyvachadan zo'rg'a qutilganimiz esingdami? Men juda qiynalib ketdim bu linzada. Sochimni asl rangi bilinmasin deya tez-tez salonga borib bo'yatishimga to'g'ri kelyapti. Bir oyga qolmay o'ljani qo'lga kiritamiz. Keyin esa yallo qilib yashaymiz. Menga ishon, bu oxirgisi. Senga ham ishonch qolmadi. Rashk qilmasang bu qanaqa sevgi bo'ldi? Sen sevgi bilan bunaqa munosabatni aralashtirma. Men doim seni sevganman va shunday bo'lib qoladi. Bu shunchaki ehtiyoj. Sen bundan umuman xavotir olma. Sen rashk qiladigan ayollar ehtiyoj qondirilgach bir umr buyumdek tashlab yuboriladigan matoh. Sen esa o'zingni ularga tenglashtirib o'tiribsan. Agar sen ham o'shanday bo'lganingda allaqachon voz kechib ketgan bo'lardim.